barchaga assalomu alaykum bugungi mavzuimiz yaxshi 5 ta eng ko'ngli toza beg'ibor burji haqida 1 o'rinda baliq burji rahm shavqat baliq burji vakillari tabiatga asoslanadi ular juda sezgir ular boshqa kishilarning tajribalarini o'zlariga o'xshatadilar ular juda ham yumshoq odamlardir albatta ularning sabr toqati cheksiz emas baliqlar hatto jahllari chiqib g'azablanishadi ammo ular odatda odamlarga mehr murovvat ko'rsatishadi baliq burji vakillari har qanday kishining o'z kamchiliklariga ega bo'lish huquqini tan oladi va boshqalarni hukm qilmaslik uchun yetarli uslubi mavjud ikkinchi o'rinda qisqichbaqa burji qisqichbaqa burji vakillari ehtiyotkor va orzumand odamlar ular boshqalarning kayfiyatini sezishadi ularning his tuyg'ulari ko'pincha atrof muhitiga bog'liq ular xushyoqish va mehribonlik bilan ajralib turadi ular juda ham g'amxo'rlik qiladilar ular yo'qolib qolgan mushuk yoki itni topib olsa quvonch bilan isitib qo'yishadi qizqichbaqa bo vakillari oila a'zolariga yaxshi g'amxo'rlik qilishadi bu ularga tug'ilganidan buyon i uchinchi o'rinda o'qotar burji o'qotar burji vakillari odamlarga ishonish bilan ta'minlanganlar qanday bo'lmasin bular hammasi qarama qarshiligini isbotlamaguncha ular atrofidagi hamma narsa yaxshi va halol ekanligini ishonishadi shuning uchun o'qotar burji vakillari har doim odamlarga yordam berishga yaxshi maslahat berishga yoki xizmat ko'rsatishga tayyor turishadi ayniqsa yorqin mehribonlik o'q ok qator burch vakillari mehr do'stlari bilan bog'liqdir biroq o'q ok otar burch vakillari birinchi bor kelganlarga yaxshi xayr ehson qilishlari mumkin va buning o'rniga maxsus minnatdorchilikni kutishmaydi 4 o'rinda qovg'a burji. qovg'a burji vakillari tug'ilganidanoq mehr muravvatli va kelishuvchan ular osonlik bilan yangi do'stlar orttirishadi chunki ular birinchi tanishgan odamlar bilan ham xuddi eski tanishganidek muloqot qilishadi ularni mehr muravvat va e'tibor do'stlari tomonidan qadrlanadi qovg'a burji vakillari har bir odam bilan til topishib keta oladi uning dunyoqarashlari keng shuning uchun va qovg'a burj vakillari odamlarni muhokama qilmaydilar bu, bu burj vakillari do'stlariga birinchi o'rindan yordam berishadi 5 o'rin arslon burji arslon burji vakillari ko'pgina tanatlarga egalar ular yorqin shaxs diqqatini jalb qilishni va e'tiborda bo'lishni istaydilar odatda bu belgining vakillari yetarli darajada donalar cho'q qalbi keng bo'lishi kerak deb o'zlariga shart qo'yishgan arslon burch vakillari saxiylik ko'rsatib boshqalarga yordam berishni yaxshi ko'rishadi aslonburch vakillari hayrat va iltifot so'zlarini eshitganlarida ular eridilar va mushukka o'xshashadi bunday paytlarda ularning mehr muhabbat darajasi eng yuqori cho'qqiga ko'tarilishi mumkin bugungi video videoroligimiz shulardan iborat edi keyingi videoroligimizni kutib qoling xayr do'stlar omon bo'ling